Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Mana bugun O'zbekiston Respublikasi Diniy idorasida yil imomi ko'rik tanlovining respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Bugun respublika bosqichida respublikamizning barcha viloyatlaridan, barcha shaharlardan, tumanlardan imom domlalarimiz qatnashdilar. Bugungi respublika bosqichida biz ham qatnashib, Navoiy viloyati Nurota tumanidan qatnashib Alloh taqdir qilgan ekan, bugun respublika bosqichida 3-chi o'ringa ustozlarimiz haqli deb bildilar. Avvalo bu uchun biz ota-onamizga o'z minnatdorchiligimizni, shular qatorida ustozlarimizga, bizni bugungi kunga ana shunaqangi salohiyat topishimizga sababchi bo'lgan barcha ustozlarimizga o'z minnatdorchiligimizni, tashakkurlarimizni bildiramiz. Alal xusus diniy idora xodimlari, alohida muftiy hazratlarining o'zlariga, barcha ustozlarimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Rabbimiz Allohga cheksiz hamd va sanolarimiz, payg'ambar alayhisalomga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Mana bugun 2017-yilgi yil imomi ko'rik tanlovi bo'lib o'tdi. Katta hayajon bilan, katta bir taraddud, tayyorgarlik bilan bo'lib o'tdi desam xato qilmagan bo'lamiz. Shu bilan birga mana bu joyda o'zaro imomlarni, har bir viloyatdan kelgan imomlarni o'zaro fikr almashishi, ularni o'zaro din yo'lida qilib turgan xizmatlari, yurt ravnaqiga, elimiz tinchligiga qo'shib turgan hissalarini qanday bir holatda olib borib borayotganliklarini o'zaro tajribasini almashtirdik desak xato qilmagan bo'lamiz. Katta bir hayajon bilan mana shu joyda 2-o'rinni nasib qildi. Alloh taologa bu uchun hamd sano aytamiz. Katta bir hayajonda turibmiz. Bu joyda qatnashgan hamma imomlar aslida g'olib deb bilaman, chunki hammaligi juda ham go'zal bir katta taraddud bilan kelishgan va har birlari xalqimizni ma'naviyatini, ularni dini diyonatini o'stirib borishlikda yuksak bir xalqqa xizmat qilib turgan imomlar deb bilaman. Bismillahir rohmanir rohim. Mana diniy xodimlarni ichida, ayniqsa imom xatiblarni ichida an'anaga aylanib ulgurgan, bugun mana o'tgan bir yuqori saviyada o'tgan yil imomi ko'rik tanlovi ham bu yilgi 2017-yilgisi ham yuqori kayfiyatda, oliy darajada o'tdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Albatta bu tanlovlarning joriy etilganligi diniy xodimlar, ayniqsa imom xatiblarni qilib turgan ishlari, ularni olib borayotgan faoliyatini oqillik bilan baholab, ularni o'sha rag'batlantirishlik maqsadida qilinayotganligi albatta bu tahsinga sazovordir. Bugun men
2017-yildagi yil imom ko'rik tanlovida qatnashib ishtirok etdim. Albatta, bugungi ishtirok etuvchilarning ichidagi hammalari ilmiy jihatdan ham o'sha butun kuchli ekanliklarini savollarga va to'laqonli javob berganliklaridan ma'lum va izhor bo'ldi. Albatta, bu o'rinda mana shu joyda har bir insonni o'zini yutuqlari bo'lar ekan. Bugungi shu yil imom ko'rik tanlovida hay'at a'zolari meni shu birinchi o'ringa munosib topganliklari uchun juda ham bag'oyat boshim osmonga yetdi va bu uchun alohida ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.